Babalarga salom. Bugun man mana bu yerda uy qurmoqchi edim. Yo'q, uy emas. Mana bunday katta narsa. Mana bu yerda ochmi? Hozir bo'lamiz obunachilar. Tezroq, tezroq. Bu oldimdagi ovoz bo'layotganini hech qanaqa e'tibor bermaysizlar. Buni nima bo'lyapti? Ovoz oddiy. Nimada? Keyin mana bu yerdan tushib. Kim? Bir qanaqa joy? Bo'lmasami? Hozir. Bu yerdan bo'lamiz. Bu yerdan shkaf qo'ydik. Ana shu yerga tashlab chiqishim kerak edi, lekin. Tashlab chiqaver. Ha, brat kim? Salom, brat. Ojiz nima qilyapsiz? Ha. Hazillashmang. Sindirib qo'yaman lekin. Ayting. Dadangiz urganmi? Yo'q, urmagan. Aytavering, to'g'risini. Urganmi? Urib qo'yaman lekin. Ayt. Yozib beraman. Merga aytaman. Bu yerda mer yo'q-ku, mer qishloqda. O'ldirib qo'ymadi ekan hozir. O'ldiraman, o'ldiraman. Nima deysiz? Qarang, o'ldirib qo'yaman. Urma. Uraman. Sizdanmi? Gapirasiz? Uraman. Tirik qoling. Tirik yo'qolaman, tirik yo'qolaman. O'ldirib turib yo'qolaman. Qarab turing. Лук oling. Mana, brat yo'q qilib tashlandik. Bu yerda yopib tashlaymiz. Bu yerda bunday qilamiz. Boshqa videolar qilib qo'yadi. Hozir tez-tez bo'lamiz. Tez-tez. Hozir. Beri, buni. Buni olamiz. Buni yapamiz. Buni qilamizda endi. Hozir obunachilar endi bo'ldi. Keyingi qismlarni keyingi joyda ko'rasizlar. Xayr.